senga dedi hozir do'zax ko'rsataman dedi. Do'zax ko'rsat dedim, ko'rdim hamda. Adanazi qora paket tushini olyapti, kallamni kiygizib nafasini mana shunday bug'ya. Qulog'imga uladi. To'kding udar narsa, shuna tilim chaynagan nimalarim bor, suratlarim bor. Demak, tergovda video kamera qo'llanilmagani va bu gumondorni xolis tergov qilinganiga shubha tug'diradi. Ichki ishlar bo'limi gumondorni qiynoqqa solmaganini tasdiqlovchi dalillar qani? Sho'rchi tumani toza hudud davlat unitar korxonasining ikki xodimi o'g'irlikda gumon qilinib, tuman ichki ishlar boshqarmasiga olib borilgani va u yerda jinoyatni bo'yniga olishi uchun elektr toki yordamida qiynoqqa solingani haqida xabar berildi. Kun o'z holatni o'rganish maqsadida Sho'rchi tumanida bo'lib jurnalistik surishtiruv o'tkazdi. Ma'lum bo'lishicha, joriy yilning 6-avgust kuni kechasi Sho'rchi tumani toza hudud davlat unitar korxonasi balansida bo'lgan 5 ta chiqindi tashish mashinasining ehtiyot qismlari yechib ketilgan. Korxona ishchisi Siroj Sherniyozovning aytishicha, dastlabki gumon korxona ishchilariga qaratilgan. Tashkilotning aksariyat xodimlari tuman ichki ishlar bo'limiga olib borilib so'roq qilingan. Sherniyozovga ko'ra, majburan toza hudud duk xodimi Obidjon Bekmirzayev hamda korxonaning sobiq ishchisi Husan Sharipovni sheriklari sifatida yozdirib olishgan. Men o'sha o'g'irlik bo'lgan hodisa nima bo'lgan payt 2-avgust kuni vaksina olganman, 4-da vaksinani nimasida reaksiya berib temperatura qilganman. 5-6 3 kunga doktorlar nima berdi? Uyda qimlanmasligimga. Avgust o'g'irlik bo'lgan nimasida? Qirg'onora viloyati Sho'rchi tumani toza hudud idorasida o'g'irlik bo'lgan 6-avgust kuni. O'shani tergovga 1-2 marta bordi, keyin 8-sentyabr kuni ishchiyimda, masalan, rabochiman, toza hududda chiqindi yuklovchi vazifasida ishlayman. Sho'rchi tumani Bobur mahallasi profilaktika inspektori Shuhrat ismli uchastkaga menga telefon qildi. Qayerdasan dedi. Men aytdim, men shu Oqkamir mahallasida Hajboz yerdagi oldida ishlaman dedim. O'ziga berilgan azir 300 kg berilgan matis mashinasi keldi. Gap yo'q, so'z yo'q, tuman ichki ishlar bo'limiga bordi. U yerga borgandan keyin 1-etaj 8-chi xonasiga shunday o'parib kirgizdi. Savol javob qildi. Shu yerda o'g'irni ishlab keldik dedi. O'g'ri deb sizni nazarda tutishyaptimi? Shunday bo'ldi. Keyin izimdan shu mana eshigini shunday ochdidagin. Izimdan keyin Ziyodla degich keldi. Sen dedi, bo'lar bo'lmas haqorat gap so'zlar qildi menga. Sen dedi, bo'yningni olasan dedi. Yo'q dedim, aka dedim, men unda ish qilmaganman, men u nimaga aloqam yo'q dedim. Endi kirakda turmaydigan gap bo'ldi, onangni xoramı degan gaplar bo'ldi. Shuni gaplar bo'ldi. Keyin men aytdim, yo'q dedim, aka dedim, adashyapsizlar. Yo'q dedi, sen dedi bo'yningni olasan dedi. Yo'q dedim, men unday narsani qilmagan bo'lsam dedim, yemagan somsaga dedim, pul to'lamayman, bo'lmayman, u ish qilmaganman men dedim. Ishonmasang dedim, o'ylam chaqirib kelganda so'rab ko'ringlar dedim. O'sha payt dedim, uyda bo'lganman dedim. Yo'q dedi, sen o'ylang guvohlik ko'tmaydi, oyoq buyoq dedidan keyin shunday xonasini shunday yana keyin Elmurod, Faxriddin, Shuhrat, Ziyodulla kishining to'rtasi xonasini shunday qulflatdan Ziyodulla aka eng jinoyat qidiruv bo'limining boshlig'i senga dedi hozir do'zax ko'rsataman dedi. Do'zax ko'rsat dedim, ko'rdim hamda shunday adanazi qora paket tushini olyapti, kallamni kiygizib nafasini mana shunday bug'ya. Kim qilyapti shu ishni? Ziyodulla aka kattasi, jinoyat qidiruv bo'limining kattasi. Nafasim qaytdi, ushladi-da nafasimni, shunday qaytdi, nafasimni ushlab amallab bir amallab shunday chiqdim keyin. Men aytdim, nima qilyapsizlar akalar dedim, sal dedim, normal nima qilinglar dedim, hech qanday qonunlarni dedim, so'rab qaytgan edim, qonunlarga kamera degan narsa yo'q dedim. Qonun bo'yicha o'zi kamerasi bor xonani tergov borish kerak ular. Nazir dedi, senga dedi, Ziyodulla aytdi, kafan yasayman endi dedi. Men qo'rqdim, endi qo'rqib turibman, shuni 3-4 bo'lak surib kesdi, surib kesdi, ikkita mana bundagi bilamga bo'ladi, ikkitasini, bittani ko'zimga bo'ladi. Bittan o'yamni X tariqasida bo'la, ikki o'yam shunday qildi, X tariqasida bo'la o'yamni. Senga dedi shunday qilamiz dedi. Bo'yningni olasan dedi. Qilasan, qilganman deb aytasan endi dedi. Yerga o'tirib, polga o'tirib, qulamga ikkita kabelni uladi. Kabel to'kdi kabelni. Kabelni uladi aka, ko'zim bo'lolib, narshik joyi qolmasdi, mana yerlarga baylagan joyi ham qo'lni orqaga qaytardi, narshik to'xtdi keyin. Lattani ustida. Lattani ustida narshik to'xtidan shuni Elmurod yelkamdan bosdi. Uchastkoy Shuhrat uchastkoy bilan Faxriddin oyog'imdan bosdi. U kishi shuni Ziyodulla aka shuni kabeldan qanday knopkasini edi, to'kni ko'paytirib, kamaytirib nima qilaverdi keyin. Bosim o'tkazdi menga. Tok urdirdi. Ha, tokga urdirdi. Qulog'imga uladi, qulog'imga uladi. To'kning udar narsasi, shuna tilim chaynagan nimalarim bor, suratlarim bor. Shu nima qildi-da, keyin
ikkita mayda barmishami bo'ladi. Ikkita mayda barmishami bo'ladi. Bu deydi osonlashib bo'yiga olmaydi, oyoq beradi deydi, oxir deydi. Nima deydi, jinsiy aloqa qiladigan joyga ulo deydi, oxir deydi, shuni oladi deydi. Men aytdim, bo'ldi dedim, shuni dedimdan, men qilganman dedim. Xo'p, keyin Husanda aytdi, Husan degich bolani aytdi, sherigim dedi, deb aytsan dedi, keyin toza qutqa rolini ham sherigim deb aytsan dedi. Shutib qiynab, kallalarim shuni ko'zi balaganda ko'zim hech narsani ko'rmaydi. To'kdi olyapti. To'kdi olganda ko'zimga shu skeletim ko'rindi, kallaning skeleti ko'rindi. Qiynaqqa nima qilib bo'ynimga oldirdi. Shunday nima qilgandan keyin men shuni deb yozib berdim ularga. Bosimidan keyin. Biz Siroj Sherniyozov sherigim deb yozib bergan yana bir shaxs. Toza hudud korxonasi xodimi Obidjon Bekmirzayev bilan ham suhbatlashdik. Bekmirzayev taxminan 25 avgust kuni qariyb 10 nafar toza hudud xodimlari ichki ishlar bo'limiga olib borilgani va so'roq qilinganini aytdi. O'sha kuni uning biri o'zini mahkamada olib qolishib jismoniy azob berishganini bildirdi. Bizda 25 avgustlar atrofida obshi tashkilotda ishlaydigan xodimlarni hammasini chaqirdi. Shu ertalabdan borib o'tirdik, kechgacha. Shu kuni bir o'zimni soat 9lar atrofida ichkariga olib kirib ketdi. Ichkariga olib kirib ketdan shu ichki organizmga urdi, buyraklarimga rost debdi borku. Hozirgacha buyrakimga shu ukol dori-daroman olaman. Shu kechasi meni olib qoldi. Shu kechasi olib qoldi. Ertasi kuni tungi 12lar atrofida qo'yib yubordi. Men bo'ynimga olmadim. Har xil qiynoqlarni nima qilgan taqdirda ham bo'ynimga olmadim. Qamagan narsam qanday bo'ynimga olaman? Obidjon Bekmirzayevdan nega bu haqda tegishli idoralarga ma'lum qilmadingiz deb so'raganimizda, u odamlarga ishonch qolmagani, qo'rquvda ekanini qo'shimcha qildi. Shundan so'ng toza hudud davlat unitar korxonasida ham bo'ldik. Korxona rahbari mehnat ta'tilida bo'lgani sababli tashkilot xodimlari biz bilan suhbatlashishdan o'zlarini olib qochishdi. Xususan ikki xodim haqida umumiy bo'lsa ham ma'lumot olishning imkoni bo'lmadi. Vaziyat bo'yicha Sho'rchi tuman ichki ishlar bo'limi hamda tuman prokuraturasida ham bo'ldik. Ikki tashkilotning ham mas'ul xodimlari bu holat bo'yicha bevosita tumanda izoh olish tizim qoidalariga to'g'ri kelmasligi, viloyat tashkilotidan javob olish mumkinligini ma'lum qilishdi. Mana biz ayni vaqtda Sho'rchi tumani toza hudud unitar korxonasida bo'lib turibmiz. Bu yerda avgust oyining boshida xuddi mana shunday texnikalarda 5tasini katalizator degan zapchasti yo'qolgan. Va aynan mana shu toza hudud davlat unitar korxonasini bir xodimi gumondor sifatida ichki ishlar idorasiga olib borilgan va unga o'zini aytishi bo'yicha qiynoq tufayli o'sha elektroshok va yuziga o'sha bosh qismidan selofan kiygizib o'sha azob berilganligi yuzasidan o'g'irlikni bo'yniga olganligi haqida aytilyapti. Umuman mana hozir biz toza hudud korxonasiga kirganimizda o'sha texnikani zapchaslarini ko'zdan kechiryapmiz va 5ta texnikani o'sha oqshom bo'ladigan bo'lsa mana e'tibor qiling bu hududdan qanday olib chiqib ketilgan. Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati kun.uz so'roviga munosabat bildirdi. Ichki ishlar boshqarmasi bayonotida Obid Bekmirzayevni so'roq qilishda video kamera qo'llangani aytilgan. Ichki ishlar bo'limi xodimlari uni qiynoqqa solgani yoki tan jarohati yetkazganligi bilan bog'liq holatlar yuzasidan tuman prokuraturasiga murojaat qilmagan. O'g'irlik jinoyatini fosh qilish bo'yicha tezkor qidiruv ishlari amalga oshirilayotgani aytilgan. Sirojov va toza hudud korxonasi ma'muriyati o'rtasida nizo bo'lganligi hamda Obidjon o'g'irlik sodir etilgan kunda filialda qorovul vazifasini bajarganligi uchun guvoh tariqasida jalb qilingan. Siroj Sherniyozov tuman ichki ishlar bo'limi binosida o'zini qiynoqqa solingani to'g'risidagi iddaosi tuman prokuraturasi tomonidan tasdiqlanmagani sababli 6-oktyabr kuni Jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasi 2-bandiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atish rad etilgani aytilmoqda. Ichki ishlar boshqarmasi rasmiy bayonotida mazkur maqola yozilishi asnosida Surxondaryo viloyat prokuraturasi axborot xizmati ham xuddi shu bayonotni bizga tashlab berdi. Bayonotdan anglashiladiki, Obidjon Bekmirzayev video kamera qo'llangan holda tergov qilingan. Ammo u ham kun.uz'ga o'zini qiynoqqa solishganini aytmoqda. Ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati o'z bayonotida negadir Siroj Sherniyozovni tergov qilish jarayonida video kamera qo'llangan qo'llanmagani haqida lom-mim demagan. Demak, tergovda video kamera qo'llanilmagan va bu gumondorni xolis tergov qilingan
ekaniga shubha tug'diradi. Bayonotda Siroj Sherniyozov organ xodimlari menga do'zaxni ko'rsatishdi deb turgan bir paytda Sho'rchi tuman prokuraturasi jinoyat ishi qo'zg'atishni rad etgani haqida so'z bormoqda. Xo'sh, prokuratura video kamera qo'llanilmagan holda tergov olib borilgan bu ishda nimalarga tayanib bunday xulosaga kelgan? Ichki ishlar bo'limi gumondorni qiynoqqa solmaganini tasdiqlovchi dalillar qani? Ushbu masalaga Bosh prokuratura va Ichki ishlar vazirligidan izoh kutib qolamiz.